Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam moltirab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda moltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qushdan sal tinmagan bedorim, bu shoq jonimga madorim, yaltizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz va Vex studiyasining aziz obunachilari. Mana bugun siz bilan yana bir shukrona kunda ajoyib xonadonga tashrif buyurdik. Bugun 13-iyun Yoqutcha onaxonimizning tavallud kunlari. O'g'il qizlar nomidan, yaqinlari nomidan, nevaralar nomidan tabriklab tashrif buyurdik. Xolabezo qo'shaloq bayram ekan. Oydin opamizni ham tabriklaymiz, o'g'illari Oqjonni ham umrlari uzoq bo'lsin. Yaqinlari baxtiga hamisha sog' omon yursinlar. Mana shu ajoyib shirinlik to'tini va ajoyib guldastalarni va telefonlarni tabriklab taqdim qo'yamiz. Qani ketdik. Tabriklaringiz sog'lom tayyor bo'lsin. Sog'larni o'zlaringiz nomidan, nevaralaringiz nomidan qabul qilib olamiz. Oxirgi ziyoratga keling. Aqllaringiz vaqtiga hamisha sog'lom bo'ling. Tavallud kunlar muborak bo'lsin. Ajoyib qarsaklar bo'lsin. Onajonlarimizning mehmonlari uzoq bo'lsinlar. Pullari uzoq bo'lsinlar. Davrada katta gavhar, kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom, bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, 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 bu mani onam bo'lar, qirolicha, bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha. Yomon bo'lsam kerakman kimga o'zi, kimga o'zi? Do'stlarim chek da tursin. Menga o'tarkin qani, kimning so'zi, kimning so'zi? Yorim ham indamay tursin. O'rningiz hech kim bosolmas, sizni hech alishib bo'lmas.
o'rningiz hech kim bosolmas sizni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 qadar mehrining nuri dunyolarda umrim mazmuni gullar soching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimdagi riyon baxtim ko'rib baxtlidir har on Avvalambor assalomu alaykum davramiz ulkan aziz mehmonlarimiz onajonimiz tabriklaymiz tavallud kunlaringiz bilan umrlaringiz uzoq bo'lsin shu yaqinlaringiz baxtiga qizlaringiz nevaralaringiz baxtiga hamisha sog'omon yuring mana ro'zaxon qizingiz nomidan ajoyib sovg'alar rahmat tabriklaymiz tavallud kunlar muborak bo'lsin deymiz uzoq bo'lsin hamisha sog' salomat yuring tabriklaymiz yana bir bor mana shu opajonlarimizdan ajoyib tabriklarni tinglab qolamiz hamma Assalomu alaykum shurga kelgan hamma og'ayim tug'an qarindoshlar. Mana bugun singlim Yaqutjonning tug'ilgan kunida o'tirgan ekanmiz. Hamma shu 100 yashasin, hammangiz ham shu yoshlarga yetim. Shular shunday bo'lib kelib, qattiq chovliq yovuqlar ko'rib yuringlar. Hammangiz sog' bo'lib, uylaringizda shunday yaxshi kunlar bo'laversin. Rahmat. Uyimizda yaxshi kunlar bo'lsin. Aydan aydan vaqtjonda hammasini tabriklaymiz. Xudoyim shu uyimizga yaxshi kunlarga kelorganmiz. Abay to'shxonlar hammasi ham sog' salomat bo'lsin shu nimo o'ynab kulib yurolgansiz. Yaxshi. Umringiz uzun bo'lsin. 100 yoshlar yasha. Kulmaydin yashinam qag'allarni sen yasha. Balalaring hayotini ko'r qilaring. Hammasi baxtli, saodatli bo'lsin. Kulib o'ynab kelaverganmiz Xudoy. Ammajon, tabriklayman. Mana bu yoshlar aytgansiz. Baxtlarni, balalarni baxtini sog'salar bo'lsin. Aytmayman, men tug'ilgan kunimga. Xabar tabriklaymiz. Xudoyim balalaringizdan, qizlaringizdan qiziqini ko'rib yurgansiz. Hem vaqt quvonib yurgansiz. Aydin tug'ilgan kunlaring bilan tabriklaymiz. Qo'shaloq tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Doim quvonib yurgaysizlar. Aydin ulug'ing qizim ko'p bo'lsin. Tabriklaymiz. Mana shu 90 ga kirgandan 90 qizimdan bir. Xolajon tabriklayman, 100 ga kirgansiz Xudoyim. Aydin tabriklayman, sen ham 100 ga kirgansan. Doim baxtli bo'lgansan.
Яқтапа тәбриклеймін. Құдайым өміріңіз ұзақ болсын. Қызларыңыздың рәтін көрін. Құдайым жүзге кіргейсіз. Рахмет. Яқтапа тәбриклеймін. Құдайым жүзге кіре бергейсіз. Бақытыңызға сау болғансыз. Айдын сенем тәбриклеймін. Құдайым балаларына фатымы көп ұзақ жасасын. Қалажан туылған күніңізбен тәбриклеймін. Өміріңіз ұзақ болай Құдайым. 100 жасқа кіргейсіз. Біздің бақытымызға сау жүргейсіз. Айдана сенің тәбриклеймін қызым. Өмірің ұзақ болай, ұл қызың рәтін көргейсіз. Сау болғайсыз. Рахмет я Аллах гүлләр алып, күлләргә нарыз келді әнісләр. Әне, өміріңіз ұзақ болсын. Хаджы мама болып жүргейсіз. Нәке арзу, ниет, үмітлеріңіз болса Аллахым жеткізсін. Тілегім шу ки, өміріңіз ұзақ болсын, рызқыңыз зияр, һәмеше яхшы күніңізгә келгенсіз. Сау аман болыңыз. Сізді ойнап береміз. Ойнап береміз. Бізге келгенде біздің екеуміз иншалла мен берегін. Өміріңіз ұзақ болсын. Құларың ясымаң ясыларың сөйге бергейсіз. Құрды сау бергейсіз. Ойнап күйі бергейсіз. Құрды әмі тәбіркеймен. Рахмет. Қана, құрды Құрлығыңыз құрлығыңыз Әмбәңізгә рахмет, Құдайым, құрмет етіп келсіңіз. Яхшы күнләрдә барышы яхшылыңызга. Рахмет. Сау йөргәйсез, Құдайым. Озынчылыгыңыз ялган мәсә өчен дип утыра алмыйм сәннән. Хала тоңган күнегез белән тәбриклим, бахтыңыз сау берин. Яхшы күнәңіз. Қалай туған күндеріңіз келген тәбриклеймін. Мұғалімнен қатарып, біз яшылар қатыргайсыздар. Дүние тұрғанша тұрғайсыздар. Тәбриклеймін. Айман. Апамның дедемнің номынан. Анасының тәбриклеймін. Қалың күндерің ұзақ болсын. Tabriklar sizlarga hammasi javob bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shu yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog'omon bo'ling. Sizlarni ham tabriklaymiz tavallud kunlaringiz bilan. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana shu yerda o'tirgan barchaning xonadonida mana shunday yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lsin deymiz. Davramizga shoq-shoq qo'shiqlarimizga qo'llarga chorlab qolamiz. O'ynab kulamiz. Qani marhamat. Başında her eylem başında gençler karşında gençler karşında gözünece yaşında gözünece yaşında kaybı alan başında kaybı alan başında ayrıca
başına mı? Değil malı taşına mı? Değil malı taşına mı? Erkeğine kaylansın, ağlanına kaylansın. Güzelim yaşına, güzelim yaşına. Жой таман, енді саған қандай
айтады қара қалпақ балам гүлленіп тұр міне гүлленіп тұр далам келмедің сен бұлдарым ауылыңа барып күнде қайтаман таба алмадым неге сені жойтамын енді сағынғанда құсып айтамын айтамын
yaxshi kunlaringizga xizmat qiling. Rahmat.